Men moviy rangman. Meni tiriklik ramzi bo'lgan osmon va obi hayotga o'xshatishadi. Balki bilmassiz, men yaxshilik, donishmandlik va sadoqat rangiman. Hattoki Amir Temur bayrog'i ham moviy rangda bo'lgan. Bu men, oq rang. Tinchlik va yorug'lik ramziman. Bilaman, oq rangi deganda ko'z oldingizga poklik, beg'uborlik va sof orzular keladi. Siz meni yaxshi ko'rasizmi? Men esa yashil rangman. Yangilanish ramzi, navqironlik, umid va shodlik timsoliman. Menga qarasangiz, ko'zingiz quvnaydi. To'g'rimi? Meni unutmang. Men oq janoblarini moviy va yashil ranglardan ajratib turuvchi qizil chiziqlarman. Xuddi vujudingizdagi tomirga o'xshab har bir ranglarni birlashtirib turaman va judayam kuchliman. Yulduzchalar, qani, o'z o'rningizga saf torting. Bizning navbatimiz keldi. Biz yarim oy va 12 yulduz tasvirimiz. Mening ma'nolarim ko'p: navqironlik, tarixiy an'analar, e'tiqod va qadriyatlar ramzi deyishadi. Biz haqimizda ham turli o'xshatishlar bor. Kimdir tarixiy yilnomamizga, kimdir 12 viloyatga, kimdir 12 burchga, kimdir 12 oy davomida yulduzlar charaqlab turishiga qiyoslashadi. Qadimdan yurtimizda yulduzlar ilmi rivojlangan. Biz bu haqiqatga ham guvohlik qilamiz. Va bizning hammamiz O'zbekiston Respublikasi bayrog'ida birlashganmiz. Bayrog'imiz biz bilan yanada buyuk va chiroyli. Fikrimizga qo'shilasizmi?